Juma kuni masjidga borgan edim. Domla ma'ruzani tugatayotgan, namozni ado etish payti yaqinlashib qolgan edi. Jamoa ichida o'tirgan bir yigit nogahon ovozini chiqarib kulib yubordi. Domla uni urishib o'rnidan turg'azdi va ko'chaga chiqarib yubordi. Yigit uyalib chiqib ketayotgan edi, ketidan shayton deb so'kdi. Ana shu vaziyatni tahlil qilib berishingizni istardim. Albatta bu vaziyatni tahlil qilishdan oldin mazkur domlani holatini tushunish kerak va o'sha masjid ichida turib ovoz chiqarib kulib yuborgan yigitning holatini tushunish kerak. Bunday holatlarda albatta har bir odamni o'zigina yaxshi biladigan holatlari bo'ladi. Ehtimol domla o'sha yigitni so'kkanida u yigitni avvalgi faoliyatlaridan, uni holatidan xabardorligidan bu kulishi birinchi marta emasligini bilib turib tasarruf qilgan bo'lishi mumkin. Yoki aksincha, yigit birinchi marta kelgan, o'zini oz bo'lsa-da noqulay his qilmoqda. Nimadir bir sabab bo'lib nogahon kulib yuborgan, lekin kechirib yuborsa ham bo'ladigan bir holat bo'lishi ham mumkin. Nima bo'lganda ham masjidda ovoz chiqarib kulish yaxshi emas. Masjidga kirgan kishining odobidan hisoblanmaydi. Ikkinchidan, domla ana shunday xatoga yo'l qo'ygan odamni so'kishi, shayton deb aytishi, masjiddan chiqarib yuborish holatlari ham ulamolarga mos ish emas. Agar o'sha yigit qasddan qilmayotgan bo'lsa, odamlarni tashvishga qo'yish, ularni xayolini tortish, masjiddan noqulay holatni keltirib chiqarish uchun rejali ravishda maqsad bilan harakat qilmayotgan bo'lsa, uni kechirish kerak edi. Hatto payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning hayotlarida ba'zi bir bundan ham battar holatlar bo'lgan. Misol uchun, u rasuli akram sallallohu alayhi vasallam sahobalar bilan suhbatlashib o'tirganlarida bir sahroviy arab kelib masjidga tika turgan holida siyib yuborgan. Shunda sahobalar zudlik bilan borib uni ushlashib qiyin qistovga olib kaltaklashmoqchi, adabini berib qo'yishmoqchi bo'lib turganlarida qo'yib yuboringlar uni deb turib rasuli akram alayhissalotu vassalom bu yer masjid ekanligi, uning pok tutish lozimligi, bunaqa ishlar joiz emasligini haligi sahroviy kishiga tushuntirganlar va sahobalarga uni suygan joyini ustiga bir paqir suv qo'yib yuboringlar, toza bo'lib qoladi deb vujudga kelgan noqulay vaziyatni juda hikmat bilan yechganlar, hamma narsani o'z joyiga tushirganlar. Ulamolar payg'ambar alayhisolatu vassalomning merosxo'rlari bo'ladilar. Ana shunday paytlarda u zoti va barakotdan o'rnak olib, har bir noqulay holatni hikmat bilan yechishga, tasarruf qilishga o'rganishlari kerak. Albatta, namozga kirgan har bir odam ham namozni o'rganish bilan birga masjidga kirish, chiqish, u yerda bo'lish holatlaridagi odob, axloqlarni ham o'rganishlari, unga rioya qilib borishlari lozim. Odamlarni ko'pchiligini mana shunday odob, axloqlarni o'rganish imkoniyatlari yo'q. Darslarda bu o'tilmaydi, kitoblarda kam yozilgan. Shuning uchun masjidlarni muhtaram imom domlalari kishilarga tahorat, namoz va shunga o'xshash ibodatlarni o'rgatish bilan birga o'zlarining va'zlarida, ma'ruzalarida, gaplarida masjid odoblarini ham o'rgatib borsalar juda ham yaxshi bo'ladi. Alloh taolo bu munoqasha qilinayotgan holatga o'xshash noqulay holatlardan yiroq bo'lishimizni o'zi ta'minlagan bo'lsin.